Күнсір күчейіватқан besimga duch kelgan Volkswagen Sharq Turkistondagi zavodining kelgusi to'g'risida boshqa sheriklari bilan suhbatlashishga boshladi. Volkswagen 14 fevral Xitoydagi hamkorlashuvchi sheriklari bilan Volkswagen avtomobillarining Sharq Turkistondagi mavjudligi to'g'risida suhbatlashayotganligini aytgan. Buningdan ilgari Germaniya gazetining Volkswagenning Uyg'ur majburiy emgakiga qatnashganligi haqida isbot borligini xabar qilgan edi. Bu mesele Germaniyadagi eng chong şirket Volkswagen'ning Xitoy bilan bo'lgan munosabatini, bo'libmi Sharq Turkistondagi munosabatini qaytadan o'ylanishga majbur qilgan. Germaniya Savdo gazetining xabariga asoslanganda, mustaqil tadqiqotchi Adrian Zenz Sharq Turkistonning Turpanga joylashgan sinoq yo'li yasash qurilish o'rnida Uyg'ur majburiy emgakining mavjud ekanligiga oid isbotlarni topgan. 60. navbatlik Miyonxin bexatarlik yig'ini tunugun Xitoy vakillar o'mikining qatnashishi bilan boshlandi. İlham To'xta tashabbusining qurg'uvchisi Anvarjon yig'iniga qatnashgan rahbarlarning Uyg'ur qirg'inchiligiga bo'lgan diqqatini qo'zg'ash uchun tunugundan boshlab namoyish boshladi. Xalqaro mudofaa va bexatarligidagi eng muhim suplarning biri bo'lgan Miyonxin bexatarlik yig'inining 60. qatimliq yig'ini 2024-yil 2-oyning 16-kuni boshlandi. Germaniyaning Miyonxindagi bir mehmonxonasida o'tkazilgan bu yig'in 21 fevralgacha davomlashadi. Milyonlagan musulmon turklar 1949-yildan boshlab Xitoy ishg'oliyati ostida turgan Sharq Turkistonda qirg'in qilingan, qiyin qistoqqa ilingan, ezilgan va irqiy qirg'inchilik uchirgan bo'libmi 2017-yildan boshlab rayonda boshlangan irqiy qirg'inchilik siyosati Sharq Turkistondagi Uyg'ur va turk nopusini butunlay yo'qotishga urinmoqda. Xitoy hukumatining Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa musulmon turk xalqlariga qarshi elib borgan harakati ko'p taraflamalik va sistemalik bo'lib, bu faoliyatning yadrolik strategiyasi kimligini asos qilgan ziyonkashlik, keng ko'lamda tutib turish, nazorat qilish, majburiy tug'maslik, majburiy emgak va majburiy assimilyatsiya qilishni o'z ichiga oladi. Amerika va Xitoyning $1 million turining bir qismi sifatida qush hukumining yuqumlanishi texmi jonlantirilgan va ajallik fojia elib keladigan tajriba ustida izlanayotganligi oshkorlandi. Egilishicha, mushuninga o'xshash sinoqlar 2022-yil COVID-19 yuqumini keltirib chiqargan degan sabab bilan cheklangan. Tadqiqot maqolasida deyilishicha, bu tadqiqot o'rdak va g'ozlarni o'xshamagan tipdagi viruslar bilan yuqumlantirdi ekan, hamda viruslarning sut emguvchilarga yuqish yoshirin kuchini tekshirgan. Egilishicha, Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi Germaniyada o'tkazilgan 60. navbatlik Miyonxin bexatarlik yig'inida Amerika davlat ishlar kotibi Antony Blinken bilan ko'rishgan. Xitoy Xinhua agentligining xabariga qaraganda, Wang Yi Blinken bilan Miyonxin bexatarlik yig'ini doirasida ko'rishgan bo'lib, har ikki taraf yig'inning mazmuni to'g'risida texnik bayonot e'lon qilmagan. Xitoy bilan egilik huquq talash tortishi bo'lgan Tayvan dengiz qirg'og'i muhofazatchilari qo'g'lagan Xitoy baliqchilik kemasi Tayvan kontrolligidagi Kinmen orlig'i yaqin joyda cho'kib ketgan. Ma'lum bo'lishicha, cho'kib ketgan kemadagi 4 Xitoy baliqchining ikkisi qutqizib olingan. 2 odam suvga g'arq bo'lgan. Xitoyning Tayvan munosabat ishxonasi bayonotida Tayvan hukumatining baliqchilarning o'lishini keltirib chiqargan voqeani aybladi va voqeani tekshirishni talab qildi.